Mamlakatimizda paxta to'qimachilik sohasida shu vaqtgacha 122 klaster tashkil etilgan bo'lib, ularning 70-tasi Agrobankning moliyaviy ko'magida ish boshlagan. Unga ko'ra korxonalarga paxta hosilini yetishtirish qiymatining 60%igacha miqdorida 3 trillion 771 milliard so'mlik kredit ajratilgan. Ommaviy axborot vositalari vakillari uchun Andijon viloyatida tashkil etilgan press-turda bank vakillari klasterlar faoliyatining rivojlanishida amalga oshirilayotgan shu kabi ishlar haqida ma'lumot berishdi. Sayohat davomida jurnalistlar viloyatning Bo'ston tumanida joylashgan sayyora favvorasi plus paxta to'qimachilik klasterida bo'lib, uning faoliyati, yarim tayyor mahsulotlari, mavjud ish o'rinlari va ishlab chiqarish jarayonida ishchi xodimlarga yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishishdi. Fabrikamiz 2019 yili faoliyatini boshlagan bo'lsa, jam boshlaganimizda 20 nafar xodim bilan boshlagan bo'lsak, hozir kun kelib mana klasterga aylandi. Klaster 2018 yili klaster tashkil qilingandan so'ng fabrikamiz kengaydi. Aholini juda ko'plab shu ishsiz bo'lib turgan hozirgi kunda qolaversa shu mahallalarda uylarda temir daftarga kiritilgan ayollarda yoshi kam ta'minlangan oila farzandlarini ish bilan ta'minlash bilan borib hozir kun kelib 2000 nafardan ziyod xodimlar hozirgi kunda biz bilan ishlamoqda. Demak, asosiy faoliyatimizni shu boshlashda viloyat agrobanki bilan respublika agrobanki rahbarlari bilan hamkorlikda shu agrobank bilan hamkorlikda ish tashkil qilamiz. Shu fursatdan foydalanib shu agrobank tizimiga bankiga shu minnatdorchilik bildirgan bo'lardim. Haqiqatdan bizdagi oldimiz turgan muammolarimizni barchalarini bir zumda yechib, kredit olishlarimizda ko'maklashib, bugungi kunda faoliyatimizni rivojlanishi yo'li qo'yilishiga mana shu agrobankni katta hissasi bor deb aytsam adashmagan bo'laman. Mazkur korxona faoliyatini moliyaviy qo'llab-quvvatlash uchun bank 7 million 777 500 yevro miqdorida kredit mablag'i ajratgan. Korxonaning yillik ishlab chiqarish quvvati 10 800 AQSh dollariga teng bo'lib, yiliga 3600 tonna ip kalava ishlab chiqaradi. Bundan tashqari press-tur ishtirokchilari Agrobankning Shahrixon filialida ham bo'lishdi. U yerda tizimli tashkil etilgan ish jarayonlari, mijozlarga yaratilgan sharoitlar haqida gapirib berildi. Kundan-kunga mijoz ko'payapti. Bunu ko'rib turib o'zimiz ham quvonamiz. Chet davlatlardan turib bizga pul jo'natolmaydi. Masalan, Rossiyada bo'lgan nimalarimizkida mijozlarimiz bizni plastik kartamizga misol uchun pul jo'natadi, shu yerdan turib olaveradi. Oldin misol uchun xalqaro pul o'tkazmalari orqali pul olish kerak bo'ladi. Mijoz kelib navbat kutardi. Hozir kelgan mijozlarga hammasiga qo'liga plastik karta berilyapti. Chiqarib turib bir marta kelgan qaytib bizning bankimizga kelmaydi. Navbat kutmaydi. Chunki qo'lda plastik karta bor, plastik kartasiga pul tushadi. Xohlagan to'lovlarini amalga oshiraveradi. Turgan joyida onlayn. Agrobank mamlakat iqtisodiyotining turli tarmoqlarini yanada taraqqiy ettirish, aholini tadbirkorlikka jalb etish va ularning biznes loyihalarini moliyaviy qo'llab-quvvatlash borasida munosib hissa qo'shib kelmoqda.